Assalomu alaykum aziz tomoshabinlarim. Bugungi videomiz kommentariyamizga yozib qoldirilgan Robert Lewandowski'ning siz bilmagan qiziqarli ma'lumotlarini tayyorlashga harakat qildik. Bizni kuzatishda davom eting. Biz boshladik. Robert Lewandowski 1988 yil 21-avgust kuni Varshava shahrida tug'ilgan. Polshalik futbolchi, Bavariya hujumchisi va Polsha milliy terma jamoasi sardori hisoblanadi. Polsha terma jamoasi tarixidagi o'yinlar va gollar soni bo'yicha rekordchi hisoblanadi. UEFA Chempionlar Ligasi va Germaniya chempionati tarixidagi eng yaxshi to'puralardan biri hisoblangan. Bir qator mutaxassislar Lewandowski'ni tarixdagi eng yaxshi futbolchi deb tan olishdi. Lewandowski Partizan yoshlar jamoasida mashg'ulot o'tkazgan. 2004-yilgacha Varshavada o'ynagan, keyinchalik Varshava Delta va Legia 2 klublarida to'p surgan. 2006-yil yozida Lewandowski Pruskovdan Zenitga ko'chib o'tdi. 2007 va 2008-yilgi mavsumda u Polshaning 2-chi ligasida 32 o'yinda maydonga tushib, 21 gol urib, to'p urar bo'ldi. 2008-yil iyul oyida Poznan Lex bilan 5 yillik shartnoma imzoladi. Robert Lewandowski Yevropa klublarining e'tiborini o'ziga qarata oldi. Taske, West Bromwich, Borussia, Feyenoord, Zenit va Shaxtyor klublari qiziqish bildirishdi. 2010-yil 1-iyul kuni 4 million 750 ming yevro evaziga Dortmundning Borussia klubiga ko'chib o'tdi. 2012 va 2013-yilgi mavsumda Lewandowski Borussia bilan Germaniya chempionatida 2-chi o'rinni egallab, Chempionlar Ligasining finaliga qadar yetib bordi. U yerda jamoa Bavariyaga yutqazdi. Realga qarshi o'yinda poker o'yinini yaratdi. Shu tariqa Chempionlar Ligasi yarim finalida 4 ta gol urgan yagona o'yinchi bo'ldi. 2013 va 2014-yilgi mavsum oxirida u Chempionlar Ligasining eng yaxshi to'p urari bo'ldi. 2014-yil 4-yanvar kuni rasmiy ravishda Bavariya bilan 5 yillik shartnoma imzoladi. Shartnoma 2014-yil 1-iyulda futbolchining Borussia bilan shartnomasi muddati tugaganidan keyin kuchga kirdi. 2014-yil 9-iyulda Lewandowski Bavariya o'yinchisi sifatida rasmiy taqdimoti bo'lib o'tdi. 9-chi raqamli futbolkani o'ziga oldi. 2016-yil 4-may kuni Bundesligada bir mavsumda 30 ta gol urgan 1-chi legioner bo'ldi. 2016-yilda Lewandowski Bavariya bilan shartnomasini 2021-yilgacha uzaytirdi. 2018 va 2019-yilgi mavsumda Lewandowski 22 ta gol bilan Bundesliganing eng yaxshi to'p urari bo'ldi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz mana shulardan iborat edi. Agar videoyimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosing hamda kanalimizni kuzatishda davom eting. Lewandowski to'pni qanday boshqaradi? Videoyimiz davomida bilib olasiz. My mind is a battle, I'm trying to hide it.